Xotiralar tasodifan paydo bo'lmaydi. Do'stingiz o'tgan hafta kiygan futbolkaning rangi haqida o'ylanganingizda, siz uni ko'rgan joyingiz yoki siz aytgan narsalar kabi boshqa tafsilotlarni eslay boshlaysiz. Gippokamp miyamizning xotirani saqlaydigan qismidir. Xotira odatda ularning hammasi bir joyga to'planadi, shu jumladan eng kichigi ham. Tam kurtaklari o'rtacha 10 kun yashaydi. Bular tilingizdagi hujayralar guruhlari, sirtga eng yaqin bo'lgan retseptorlar kamroq yashaydi. Shuning uchun tilni kuydirganingizdan keyin yana ovqat tatib ko'rish uchun uzoq kutishingizga to'g'ri kelmaydi. Bir nazariyaga ko'ra, olimlarning fikricha, bu sizning miyangiz ma'lumotni 1.5 shardan ikkinchisiga uzatganda sodir bo'ladi. Natijada miyangiz bir xil ma'lumotni 2 marta oladi va uni ma'lum bir voqea sodir bo'lgandek qayta ishlaydi. Oldin odamlarning atigi 30% burun teshigini puflashni bilishardi va faqat 3dan 1 qismi bosh barmog'ini orqaga egishi mumkin. Ba'zi odamlar boshlarida kar bo'ladigan shovqin chiqarishi mumkin. Buning uchun ular faqat quloqlarini yoki jag'larini zo'riqtirishlari kerak. Bizning quloqimiz ichida kichik muskullar bor. Masalan, chaynash paytida baland tovushlarni o'chiradi. Lekin ba'zi odamlar bu mushakni zo'riqtirishi va akustik yaratishi mumkin. Barmoq uchlari juda sezgir, ammo lablaringiz yuzlab marta sezgir. Siz bir kunda turli xil qoldiqlarni, shu jumladan 700 mingta o'z teringizdan nafas olasiz. Qisqarishi va siz miyangizni uyquga qo'yganingizda nazariyalardan biriga ko'ra o'zingizni yiqilayotgandek his qilishingiz mumkin. Mushaklarning bo'shashishini siz muammoga duch kelganingiz va haqiqatan ham siz yiqilib borayotganligingiz belgisi sifatida qabul qiladi. Bu mushaklarga sizni qutqarish uchun signal yuboradi va ular taranglashadi. Sinesteziya odamlarning musiqani tatib ko'rish va ranglarni eshitish qobiliyatining kamdan-kam uchraydigan qobiliyati 2000 kishidan atigi bittasida mavjud. Koriander ba'zilar uchun sovunga o'xshaydi. Chunki o'simlik tarkibida sovun tayyorlash uchun ishlatiladigan kimyoviy moddalar mavjud. Odamlarning 18% bir vaqtning o'zida ikkala quloqni ham harakatga keltira oladi va 22% alohida-alohida harakatga keltira oladi. Ko'karishlar vaqt o'tishi bilan rangini o'zgartiradi. Teri osti qon ketishi tufayli ko'karishlar paydo bo'ladi. Mayda tomirlar siqiladi va qon ularga tiqilib qoladi. Dastlab gematoma qizil rangga aylanadi va qon kislorodga boy bo'ladi. Lekin keyinchalik kislorod darajasi pasayganda ko'karish binafsha, yashil, sariq va hatto kul rang bo'ladi. O'z-o'zidan hech qanday hidga ega emas, yomon hid teringizdagi bakteriyalar tufayli vujudingizning teshiklaridan chiqib ketganda bakteriyalar uni kislorodga ajratadi. Aslida ko'pchilik dezodorantlarning maqsadi teridagi bakteriyalarni o'ldirishdir. Hozirgidan farqliroq, oldin odamlar ko'proq oq-qora tushlar ko'rishgan. Sababi oddiy, chunki ular oldinlari oq-qora televizor ko'rishgan. Ko'k pishloq ham sizning orzularingizga ta'sir qilishi va ularni yanada yorqinroq qilishi mumkin. Tuxum qobig'i yangi suyaklarni o'stirish uchun ishlatilishi mumkin. Samolyotdagi ovqatning ta'mi ko'pincha yerdagi ovqatning ta'midan farq qiladi. Chunki tam kurtaklari samolyot ichidagi quruqlik va bosim yuqoriligidan ayniqsa sho'r va shirin taomlar tez bilinadi. Burun teshiklari bir xil samaradorlik bilan ishlamagani tufayli sezgirlikni 30%gacha yo'qotadi. Har doim ishning ko'p qismini bitta burun teshigi bajaradi. Ular har 2 soatda rollarni o'zgartiradilar. Agar sizda so'lak bo'lmaganida siz ovqatning ta'mini sezmagan bo'lardingiz. Aslida miya og'riqni his qilmaydi. Uning og'riq markazi bor. Ammo og'riq retseptorlari yo'q. Siz miyangiz atrofidagi to'qimalar va qon tomirlari nervlari tufayli bosh og'riqni his qilasiz. Insonning bitta sochi 100 grammgacha og'irlik ko'tara oladi. Bu 2ta shokolad og'irligiga tengdir. Oyoq tirnoqlari qo'l tirnoqlariga qaraganda deyarli 4 baravar sekin o'sadi. Ehtimol sizda qizil ko'z qorachig'i bilan bir nechta fotosuratlar bor. Miltillash tufayli ko'zlaringiz tayyor bo'lmagan yorug'lik oqimi ostida qoladi. Qorachiqlaringiz kengaygan holda qoladi. Shuning uchun yorug'lik xariyoid qon tomirlarida aks etadi. Bu ko'zning orqa qismidagi to'qimalar qatlami bo'lib, u retinani oziqlantiradi. O'ng o'pka chapdan kattaroqdir, chunki tanada yurak uchun joy kerak.
Tishlar tananing o'zini davolay olmaydigan yagona qismidir. Chaynash mushaklari inson mushaklarining qolgan qismi bilan bir qatorda og'irligini hisobga olgan holda eng kuchli hisoblanadi. U pastki tomoni bilan tishlashda 90 kg va tepa qismida esa 25 kg kuch bilan qisishga qodir. Piyoz ko'zlaringizdagi bezlarni qo'zg'atadigan maxsus kimyoviy tirnash xususiyati beruvchi moddalarni ishlab chiqaradi. Bu esa ko'z yoshlarini ajratishga olib keladi. Sizning burningiz 50 mingtagacha turli xil hidlarni eslay oladi va trilliondan ortiq hidlarni taniydi. Har birimiz o'ziga xos hidga egamiz, faqat egizaklar bundan istisnodir. Hidimizning bir qismi genetika bilan belgilaniladi, lekin u ovqatlanish, gigiyena va atrof muhitga ham bog'liq. Suv muvozanatini saqlash uchun qor yeb bo'lmaydi. Tanani suvga aylantirish uchun juda ko'p energiya kerak bo'ladi. Qor tanadagi suv muvozanatini tiklashi mumkin, lekin ayni paytda tana haroratini pasaytirib yuboradi. Va agar siz qishning og'ir sharoitida omon qolishga harakat qilsangiz, bu eng yaxshi ssenariy emas. Faqat tik turib soatiga 100 dan 200 kaloriyagacha yo'qotasiz va o'tirgan holatda siz 60 dan 130 kaloriyagacha yo'qotishingiz mumkin. Miyaning muzlashi bu juda ham tirnaydigan bosh og'rig'idir. Shuning uchun miya sizni juda sovuq ovqat iste'mol qilishni to'xtatishingizni so'raydi. Tiklarning asosiy vazifasi ko'zni qum, namlik va havodagi chang va qoldiqlardan himoya qilishdir. Kipriklar ko'zga biror narsa juda yaqin kelganda, masalan, hasharotlar sizga qarab uchib kelganda his qiladi va salbiy refleksni keltirib chiqaradi. Miltillash, shuningdek, tiqilib qolgan punktlardan mayda chang zarralarini ko'z qovoqlaridagi ko'z yog'ishlari oqadigan kichik teshiklarni tozalashga yordam beradi. Qoshlaringiz terning ko'zingizga tushishidan saqlaydi. Bu sohadagi teringiz va suyaklaringizning shakli sizni boshqa yo'nalishga yo'naltirish uchun birgalikda ishlaydi. Odamlar eng tez va eng kuchli yirik hayvonlar emas, lekin biz uzoq masofalarga yugurishda eng zo'rmiz. Bizda uzun oyoqlarimiz va pastki tomondan ortiqcha issiqlikni yo'qotishga qodir bo'lgan tanamiz bor. Hatto ko'p yillar oldin ota-bobolarimiz hayvonlarni ovlab, ularni uzoq vaqt quvgan. 5 ta asosiy sezgi bu ta'm, teginish, ko'rish, eshitish va hid bilish. Ammo odamlarda boshqalar mavjud. Proprioceptsiya bu tananing barcha qismlaridan ularning joylashishini bilish, hatto siz ularni ko'rmasangiz ham. Agar qo'lingiz orqangizda bo'lsa, u yerda ekanligini bilasiz. Termoreceptsiya bu haroratni sezish qobiliyati. Ekvibrioceptsiya muvozanat hissi. Sizda notitsepsiya, ya'ni og'riqni his qilish qobiliyati ham mavjud. Biz dam kurtaklarimizni ko'rmaymiz. Tildagi mayda tuberkullar papilla deb ataladi. Faqat 4 xil ko'rinadigan barg shaklidagi, qo'ziqorin shaklidagi filiform. Ularning hammasi oxirgi filiformlardan tashqari dam kurtaklari bilan qoplangan. Filiform papillalar tilning teginish organlari. Kichik barmog'ingiz barcha qo'llarning yarmi kuchini jamlaydi. Jigar juda ko'p ishlaydigan juda muhim organ bo'lib, u 500 ta alohida funksiyani bajaradi. Jigarning 10% yog'dan iborat va bu organ ham yangilanishga qodir. Yarim soatlik piyoda yurib, kaloriya yo'qotib yuborganingizdek, issiq hammomda kaloriyalarni yo'qotishingiz mumkin. Ko'pincha uxlab qolish uchun odam 7 daqiqa vaqt oladi. Shunchalik ko'p ovqat iste'mol qilgan bo'lsangiz, bu vaqt cho'zilishi mumkin. O'rtacha odamning yuragi mushtdek kattalikda bo'lib, u kuniga 115 000 marta uradi va 7.5 ming litr qonni haydab chiqaradi.